25 minge yengesini satıp attı deyip asabımı bızıp yazmayalı. Bu törttesige sürüşni pul kiri bölgen için satıp attı maşinanı. Entra, Nexuç, Kobut, Spark. Nima maşinalar var yani? Kapti be, şartı Jiguli'ni yapma ona satı. Kopçili sorayım, demek ki 3 bin yürgen, 10 bin yürgen teşebbü geçiyor. Bize de trading açıldı. Aynısı Rusya'dan keçik olup 10-11 lirası telefon kılışladı. Tuning özüge 1300 dolar sarflanıyor. 20 balon takılıyor. Tokyo'da üyde zarat kıkladığın maşinalar. Kim gelir kiri olsa, arzon hafta 7000 yurgan, birni plyonkalar qilingan. Top toza mashina. Xo'p, men buni 26000 ga bo'lish narxini bera olaman. T70 kimgadir qiziq bo'lsa. Assalomu alaykum, Barakot UZ YouTube kanali qadrli obunachilari va bizdan bozor narxida jeturdi har xil modellardan so'raganlar. Videoni ko'ringlar, aynan sizlar uchun bo'lgan 10000, 12000, 20000 har xil pravegliklari, X70 plus bor, 95 bor, Aylos Max bor, har xil avtomobillarda pravegli, lekin kraskalari toza. Eng asosiysi kafolatlilarini ushbu video rolida davomida sizlarga ko'rsatganmiz. Videoni ko'rib, yoqsa albatta like bosib, Inamarkaga qiziqadigan do'stingizlarga videoni yuborib qo'yasizlar. Hammalarga rahmat, yaxshi kayfiyat bilan videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'pchilik so'rayotdi, yurilgan mashinalar arzonroqlarga topsa bo'ladimi deb. Ayniqsa Rossiyadan kechqurun soat 10-11 darasa telefon qilishadi. Mana shunaqa mashina so'rab, okalar, bir chetdan mashinalarni ko'rsataman, tradingga hammasini olib qo'yganman. Xullas, Faton 38 so'ralyapti. UzDrive bilan Barokat UZ obunachilar uchun maxsus mashinani 34.5 ming taqilgan, iltimos tushib beringlar demanglar. 33 ming naqdga bermadim. 34.5 ming taqilgani yili 21 oxiri 21-chi oyda. Pravek 23 ming mi shunaqa yurgan, ko'p yurmagan. Mashina toza oldilari, brand plyonka qilingan. Ammo narsani yasattirishga tepasida ledlar qo'yilgan, yasattirish o'ziga ichini yumshoq qilib ishlangan, bemalol yotib uxlasangiz ham bo'ladigan ob uchun mo'ljallangan mashina. Eng taqilgan 34.5 ming, qishloq sharoitida bemalol naqa yurib yursanglar ham bo'ladi. Lyuklari bor, ishlari ham polni full. Tez-tez obzor qilamiz, sababi qorong'i tushib qolmasin. Mashinamiz ko'p. Keyingi mashinamiz buni nomeri 037, buni eng taqilgani 28500, undan pastga tushmayman. Bo'ladigan gap aytaman, 31 ming deb o'tirmayapman. Takalgan takalgan. Mashinamiz 12000 yurgan, 70+ full, eng yaxshi navorochni varianti. Ani 25000 ga yengisini sotib otdi deb asabimni buzib yozmanglar. Bu eng fuli. Eng fuli bu. Mana buni ko'rasizlar, mana. Farasini ko'rasizlar, begushi fara. Mana bunaqa joyda kichkina kichkina emas. Men hozir unisini ham ko'rsataman. Mana bunisi kichkina, ko'rasizmi? Farqi bor. Bu kichkina, aniki bundan yurgan, u qimmati. Xo'p, mana bu dodaniki. Buni 871 nomerli mashinamizni iloji bo'lsa nomeri bilan aytinglar, tezroq topib olaman, sababi mashinamiz ko'p. Mashina 5000 yurgan, qora top-toza mashina. Tuning o'ziga 1300 dollar sarflangan, yumshoq balon taqilgan, keri anaqa bo'lgan, tonirovka, laminatsiya, black piano qilingan. Mashina 5000 yurgan, buni ham arzoniga bera olamiz. Eng taqilganini aytaman. 29530 ming atrofida bera olamiz. Barokat UZ obunachilariga, mana mashinani ham bitta gaplashsak bo'ladi. Bu mashinamizni ham narxini xudo xolisa 26500 bo'ladigani. Eng taqalgani 29000, 28000 degan bo'ladigan mashina. Birinchi pozitsiyasi probegi kam 10000 plus minus atrofida. 075 nomeri qanday chiroyli. ZZZ bo'lgan mashinamiz. Buni 31000 ga taqalgani bera olamiz. 90 plus kam yurgan. Navodi kimgadir qiziq bo'lsa, buni ham mashina ko'ringlar, zo'r mashina. Kattaligi jihatidan bu mashinamiz 900 keladi, uzunligi keladi, balandligi kichkina lekin uzun mashina. Xo'p, mana mashinamiz nomeri 3-5 1.6 turbina, bu ikkinchi pozitsiyasi. Birinchi pozitsiya emas, ikkinchi pozitsiya. Buni taqilgani 30500. Mashina vaqti kam yurgan, 4000 qanchadir yurgan, navbodi kimgadir bo'lsa 70 plus bor. Keyingi mashinamiz Iverlarimiz, Tokyoda yuradigan mashina. Benzinni vazifasi zaryad qilib berish. Buni probegi 18000 yurgan, bunisi 12000 yurgan. Buni taqalishi 30000, buniki 29000 bera olamiz. 29000 ga 30000. Benzinni hisoblab ko'ringlar, hozir 18000 dan sotayotgan paytda Tokyoda uyda zaryadga qiladigan mashinalar kimgadir kerak bo'lsa, arzon narxda krediti ham bor. Hamma mashinani kreditga chiqaramiz. Keyingi mashina 95 980 mana buni sostenasi zo'r, menga yoqadi. Mana 95 mana shu uchta turganda ham sostenasi zo'r. Chiroyli narxda qilib beramiz. Buni ham gaplashamiz. Kimgadir qiz bo'lsa, kam yurgan bu mashinamiz probegi g'izeti bir 10 minglar plus minus atrofida. Mana bu ham bor. Bu, ha, men o'tdimmi dodanlariga. 010 nomerda mashina, 01 seriozniy nomer. O, bu yozdi. Mashina nomeri, nomeri dubaloq, nomeri ham qimmatga tushgan. Dodamlarning mashinasi
kredit olganlar ozgina qiynalyaptilar, shuning uchun sotib beramiz. Yaqin tanishimning mashinalari, ishonchli mashina, oldiga o'zi normal rasvod qilingan, 7000 yurgan, birni plyonkali qilingan, top toza mashina. Xohlagan ustingizlar bilan kelib tekshirsangizlar bo'ladi. Mana buni 26 mingga bo'lish narxini beraman. T77 kimgadir qiziq bo'lsa, bu ham zo'r mashina, o'z davrida eng zo'r bo'lgan T77. Men ham o'zim haydab yurgan qorasini haydab yuraman hozirgi kunda. Toru 2, toru 3 litr 100 km rasvod qiladi. Narxi 25500 taqalgani. Yana gaplashamiz. Mayli, agar bu narsa qiziq bo'lsa, gaplashamiz bu mashinada ham. 13 ming yurgan bu mashina. Mana 27 ming yurgan edi. Xo'p. Bu 7 ming yurgan mashina 30 mingga beraveramiz taqalgani. Top-toza mashina. Mana buni 26500 ga beramiz. T5 Evo 23 ming qanchadir? Tabiiy. Bu yerdagi turgan mashinamiz qaysida kraska yo'q, top-toza mashinalar. Naqd beramiz, avtokreditga beramiz. Rasvochkaga bera olmaymiz, sabab egalari. Kelaverasizlar, 25500, 26500, yana gaplashamiz buni. Men bilaman, buni qarang, faralarini o'ynashdan, vashcha chiroyli. 95 zo'r mashinada katta. Xullas, hamma mashinani bemalol kelsanglar, chiroyli narxlarda qilib beramiz, bemalol kelinglar tradingga. Ko'pchilik so'raydi, nimaga 3000 yurgan, 10000 yurgan tashab ketdi? Bizda trading ochildi. Ertaga siz ham haydaysiz. Yoqmayapti mashina. Menga boshqa mashina xohlamayman, katta mashina xohlamayman. Lekin mana bunaqa ekan, mana bunaqa ekan deb kelishayotganligi uchun, ya'ni masalan, realni aytaman, mashinada teng 4 tasiga срочный pul kerak bo'lgan uchun sotibotdim mashinani. Mana bu doda o'ziga navorat qilgan, просто bu aytibotdilar, qiynalmay katta mashinaga deganlar uchun. Bundan tashqari yana 23 mingga, 22 mingga mashinalarim bor. Ular hammasi Toshkentda. Telefon qilsanglar, gaplashib, gaplashani qoladi. Shuning uchun bemalol kelinglar. Avtosalonimiz mana. Jetaur, Sergeli 5-chi metro bekat, Citroen avtosaloni. Kelsanglar bo'ladi. Hozir mana hamma mashinamdan bor. Hammalar ko'rasizlar, mana Mega dunyo ham shu yerda o'zlari ham sotib Jetaur olibdilar. Ko'rdinglar o'tgan safar. Jetaur yoqdimi sizga? Yoqdimi? Jetaur. Jetaur zo'r ekan, seriozni hali. Nima paxta qo'yishmas, realni. Yoqdi. Jetaurni sotamizmi? Yo, sotamiz buni. Men menga aytaman, nima qilasiz deyman. Mashinani kanal panelingiz bilan o'zdiraymiz, o'z jetur qilamiz deyman. Kanal panellari bilan qo'shib olaylik deyman. Mashina qilib beraylik bitta deb aytaman. Buni ham vaqtli 90% menga dunyoni ko'rdim, endi olmasam bo'lmaydi yurtdilar. Buni maksimum mashinalar ekan, gibriddan. Ha. Gibridga qiziq qoldi. O, chekkadagiga qiziq tegadi. O'sha chekkadagi qizdi. Xullas, bemalol avtosalon ko'ringlar, mashinalarimiz ko'p, yurilgan mashinalar ham bor. Yo, yana bitta savol. Misol uchun hozir buni sotib almashtiring deyapsiz. Shuni sotishga yordam berasiz. Olib qolamizmi umuman? Ha, misol uchun tradingga, ya'ni Gentra, Nexus 3 Spark. Gentra, Nexus 3 Cobalt Spark. Nima mashinalar bor yana? Achchig'i chiqib qolsangiz, Jiguli. Captiva, Captiva yo'q qolar farqi. Captiva, Captiva. Lubey, mana mashinada turgan ham Gentra mashinalarni olib kelsanglar, narximiz, narxi yo'qsa sizlarga joyida hisoblaymiz, naqd pulingizga qo'lingizga beradi, notariusdan o'tkazib olamiz. Keyin mamlaga to'lov qo'yib ketasizlar. Anaqa ham barterga ishlab yuramiz. Qabul qiladimi garantiyasidan? Men bilan garantiyasi chiqmagan, hammasi avtosalonda mashinasi. Garantiyalar amal qilyapti, hali. Garantiya avtosalondan sotilgan avtosalon mashinasi. Taxminan misol eng arzoni 20 necha ming dedik. Xo'p, eng arzoni 25 mingdan ketdi bu yog'iga qarab. Shuni 23 mingga ham, 24 mingga ham mashinalar. Bitta pasport bilan qarab ketsak. Bitta pasport bilan faqat er-xotin bo'lsa, er-xotin roziligi kerak bo'ladi, kreditga nomga chiqarib olamiz. Xullas, bemalol ko'ringlar. Foizsizchi. Yo'q, rasvochkaga sabab egasiga pul berish kerak, shuning uchun rasvochkaga bermaydi u. Ha. Bular mashina olish uchun sotayotgan. Avtosalondan foizsizdan olib kelsa bo'ladi. 95 kod bilan 063 3003, 97 kodi bilan 139 4ta 2 raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, xudo xolisi qilib berasiz. Keling, keling. 97 139 4ta 2 95 li 063 3003. Barchalarni shu avtosalonda kutib qolamiz. Sizga ham rahmat. Sovuqda charchamayman, Allohdan sog'sin. Salomat bo'ling. Solan soqattirding. Kurtki ki. Davom etyapti, soqattirding. Bu yerda qo'yib qo'yibdi yana. Bo'ladi, davay. Hammaga rahmat.